Xitoyda shunaqa provinsiyalar bor ekan. Qanaqa qilib chet ellik tadbirkorlarni aralash mumkin degan treningni o'tkazadi. O'sha payt bir kechada esimda bor, bir kechada shunday uyg'onsam, 1000 dollar qarzaman. Endi ozgina Xitoy bozoriga chuqurlashdi. Oldin misol uchun maza qilib Antaliyada yotgan bo'lsangiz, Palman tagida yotgan bo'lsangiz, endi yota olmaysiz. Xotda xavf ko'ryapman Xitoy tomonidan. Xotda puldan quryapti. 30 yillik zavod xo'jayinlar. Endi millioner opa qilar. Meksikadan kelibdi. Xitoyda naqd bo'yicha cheksiz urush mumkin pastga. Asosiy hozir katta patok Afrikaga qaratilgan bo'lib. To'kilganlar bu yoqqa kelyapti. To'kilganning o'zi ham bizani ancha gandirlatib qo'yadi. O'zbekistondan 400 ta kompaniyasi shikoyat tushgan. Monzoga pul to'lab, molini ola olmayotganlar degan o'sha payt. Tinini hisoblashni boshlagan davr keldi-da. Kecha kelgan xitoyliklardan esa klassik biznes o'lyapti, desam, o'lyapti, o'shancha hammamiz tashqariga qochyapmiz. Mana siz hozir Xitoy bo'yicha chempionsiz, siz O'zbekiston bo'yicha chempion emassiz. Xitoylik xodimi kallasi to'r bo'yicha ishlaydi deb qo'yaman-da. Qaysidir nuqtada uy qurish vigini bo'lgan o'sha bozor ham yo'q ekan. Mashinalikda O'zbekistonda ham ko'paydi o'sha. Xitoy mashinaligi. Ha, O'zbekiston. Endi bizda ishlagan bolani 12000 dollarga uxlatib ketdi. Ko'zimni oldida bittasi 10000 uxladi. Jonim achiyotgan joyi o'zbek tadbirkor ko'ryapti, nimadir qilib o'zgargansa o'zgarayotgani yo'q-da. Hatto sen o'tdi gap bilan esing yuragi yo'q qoladi. Assalomu alaykum atxam. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Sizimiz rahmat, davomishkor. Ko'plar sizni tanimasa kerak, endi publichni inson emassiz, lekin sizni yaxshi tadbirkor sifatida taniymiz, kuchli tadbirkor sifatida taniymiz. Qo'ldan kelgancha. Shunga bugun ko'proq shu men bilaman, Xitoy bilan ko'p ishlaysiz, mana Turkiya bilan ishlashni boshlayapsiz. Shu tajribangiz bilan muxlislar bilan ulashsak. O'z haqingizda qisqacha ma'lumot bering oldin. Kimsiz? Nima qilasiz? Nimaga bu narsani qilasiz? Qisqacha ma'lumot. Endi yoshim 36 da. 2010-yil Xitoyga ketganmiz. Undan oldin Sergeli mashina bozorida apparatura sotganmiz. Apparatura sotganmiz. 2003-yilda boshlangan, 2003-2004-yil boshlangan. Undan oldin ham tadbirkorlik o'tib bo'lgan Xitoydan, Dubaydan mol olib keltirib sotardik. Keyin 2010-yilda shu Xitoyga ketganman shu. Xitoyga ketib, taqdir taqozosi bilan deydi, o'sha logistika sohasiga kirib, keyin sourcing purchase agent deydi, agent zakupok. Tadbirkorlarni bilan fabrikalarni o'rtasida turib, mol olib berib, shunaqa ishdan boshlaganmiz. 2012-yilda 2011-yilda Abnur International Trading degan kompaniyani registratsiya qilganmiz. Hozirgacha ishlab keladi. Xitoydagi firmamizni ko'pchilik Abnur deb biladi balki. Bu yerdagi Toshkentdagi Tutrans logistika 2017-yil ochganmiz. Asosiy ishimiz tadbirkor, o'zbek tadbirkorlar borsa, u yerdan molini olib berib, eksportini qilib berib, sklad xizmatlari, logistika, yig'imi yuklab bo'ladimi, kim bu O'zbekistonga olib kelib, rasm o'shga qilib berib, do-to-door deydi. Endi hozirgi holat hozir kunga kelib bildik, supply chain management degan ta'minot zanjirini qilish ekan endi problem qilish. Shu ishlar bilan shug'ullanib kelganmiz 2021 ga qadar. 2022 dan keyin ozgina o'zgartirish qilib, transformatsiya qildik. 2022 da boshlagan bo'lsak, 2023 da chuqur kirishdik. Komandani kattalashtirib, boshqa tashqi bozorlarga ishlashlarni boshlab o'sha 2022 da qaysi payt ko'rishdik? Men mana kofexonada, qahvaxonada o'tirib, ha, kechki 12:00 gacha. Ha. Nega O'zbekiston bilan degansiz? Bo'ldi, O'zbekistonimiz boshqaga ham ishlaymiz. Men xudo xolisa hozir Qozog'istonni boshlaganmiz. Xitoy Qozog'iston. Zo'r. Keyin Xitoy Rossiya. Hozir Turkiyadan zayafga olamiz. Xitoy Turkiya asosiy fokusimiz shunga qaralgan. Zo'r. Hop, bunga qaytamiz. Mavzuga qaytamiz. Yaxshi katta mavzu aslida. Menga qiziq bo'lgan narsa, ko'p tadbirkorlar bu yoq, ular ham sochi qatar hozir ham Sergelida o'tirgandir, nimadir sotib yoki qaysidir boshqa bozorlarda o'tirgandir-da. Mana siz ham shunaqa o'tirib nimagadir Xitoyga chiqib ketdingiz. Sababi nima bo'lgan? Ya'ni sig'may qolganmisiz bozorga? Shu sig'may qolganman, shunaqa bo'lgan. Sig'may qolganman. Tasavvur qilib ko'rganman-da, mana hozir menda
hammaning har xil holati bo'ladi-ku. Kimdir bir narsadan 100 ta sotadi, shuni 100 mingta sotgisi keladi. Mana unaqa bo'lmagandi. Mana bir boshqacharoq bir narsalar qilgim kelyapti. Nima? Sotchi, bas trigger nima bo'lgan? Chipchen, chegarasi bo'lmaganda, o'sish chegarasi bo'lmagan bir soha bo'lsa deganman-da. Hozir xuddi shu sohamiz shu. Bir to'xtab qoladigan joyi yo'q. Ketma-ket kengayib ketaveradi. Siz chidab bersangiz bo'ldi faqat. Ko'tarsangiz bo'ldi. Qarang-da, mana shuncha odam, endi siz ham o'sha insonlar bilan bitta joyda ishlagansiz bozorda. Nimaga sizda shu narsa shakllangan? Qolganlar rozi bo'lib, qora qozonim qaynayapti deb o'tiribdi. Nima qilish kerak? O'zbek tadbirkorlar ham shunaqa dunyoga chiqib ish qilishni boshlash uchun. Hayronman, nima qilish kerak? Menda endi oylami, o'rtalami, davrami. Men endi qasd qilib chiqib ketganman o'zi. Qasd qilib. Menda bitta kimdir xafa qilgan. Mashinik urgandan menda pulga tushirgandim, bitta mashinik. O'sha payt katta pul edi. Men prosta tadbirkorlikdan to'yib chiqib ketganman. 3 oy o'sha yerda yurganman, dam olganman Xitoyda. Yashaganman. Keyin o'sha yerda keyin ish qilib o'sha yerda qolib ketganman. Stress bo'lgan, stressdan chiqib ketganman. Ya'ni endi nasib deydimi, nima deydi, sabab deydimi, bilmayman. Aslida-chi, mana bu narsaning rivojlanishida bosqichlar bor ekanda, bitta bosqichdan ikkinchi bosqichga o'tish sharti bor ekan, bu inqiroz. Ya'ni shaxsiy inqirozdir, boshqacha qanaqa inqirozdir. Ya'ni sizda ham qanaqadir inqiroz bo'lganki, keyingi etapga chiqib qolgansiz. Ha, endi keyingi etapga doim inqiroz bo'lgan menda. O'sha Xitoy o'zida ham bo'lgan 2014-yil. Zo'r. Demak, qarang, bizda mana kecha bir suhbat bo'ldi, tadbirkor davrasi dedi. Aynan shu mavzu ko'tarildi. Ya'ni nimaga o'zbek misol uchun tadbirkorlar mazah qilib hali ham yuribdi qaysidir ma'noda o'sish xohlamayapti. Chunki kalta yemagan degan bir anaqa ibora ishlatildi kecha. Yaxshi kalta yemagan hali o'zbeklar deyapti. Har doim yopiq bozor bo'lgan. Normalning kalta yeyishni boshlasa kimdir o'ladi, lekin qolganlar chiqib ketadi degan kecha mana suhbatda bo'ldi. Qanchalik mana hozir sizni misolingizni ham ko'raman. Kalta yegansiz, kimdandir misol uchun moralni anaqa moliyaviy va hokazo qanaqadir inqiroz bo'lganki shu turtki bo'lgan. Demak, o'zbek tadbirkorlarni olib chiqish uchun qanaqadir biza sun'iy inqiroz qildirishimiz kerak. Men inqiroz qilolmaysiz-da. Endi mana bunaqa narsa bor-da. Inqiroz bo'lganda uni qanaqa baholash? Qanaqa baholaysiz? Kimdir inqiroz bo'lsa bo'ldi, men tamom bo'ldim deydi. Kimdir sinadi. Kimdir keyingi o'tish davriga keldik deydi. Xuddi mana qanaqa gapirib qo'yaman. Tog'ni uchiga chiqqaningizdan keyingi tog'ni uchiga chiqish uchun tushishingiz kerak untagiga. Keyin keyingi tog'ni uchiga chiqasiz endi. Oyim shu mana shu inqiroz bo'lib qolsa, oyim shu yoshligimda bir gaplari bo'lardi. Ya'ni temirchi temirini po'latga aylantirish uchun olovga tiqib, suvga sovuradi. Olovga tiqib, suvga solib, keyin shunaqa pishitadi. Hayot shunaqa pishitadi. Katta narsalarga tayyorlash uchun undirdiladi. Inqiroz doim bo'lgan. 2014 da ham katta inqiroz bo'lgan. Nima bo'lgan? Eshitib bering, qanaqa inqiroz? 2014 da biz o'sha paytda ko'pchiligimiz bilan ishlagan tadbirkorlar bilishadi. Kargo rivojlangan paytda o'sha yerda bir 10 nechtadir 10 tadan o'sha konteyner ushalganda endi. Ushalgan. Endi paytda 2014 paytlarni bilasiz-ku, endi azgina 5 ta temalar bo'lardi. Biz o'sha Xitoyda iskladda mol yig'ib jo'natardik-da. O'shanda 1 yil davomida juda asab tomon bo'lgan. Tamam bo'lganda tadbirkorlar yukini so'raydi, boshqa qiladi, lekin o'sha holatda biz to'liq ofitsialni biznesga o'tib ketganmiz o'sha sabab. Bir yil ichida hamma o'sha yerlarni yopib, asosiy o'sha yerlarni 95% odam o'sha yerga yopilib chiqib ketganmiz edi. 2015-yilda o'sha. Nima, ya'ni musodara bo'lganmi, nima bo'lgan? Ha, musodara bo'lgan. Yo'q, bir yil davomida odamlar keyin qaytarib chiqqan mol boshqa bo'lgan. Yonimizdan ancha pul to'laganmiz. O'sha payt bir kechada esimda bor, bir kechada bitta uyg'onsam bir 1000 dollar qarzaman, pul yo'qman, qarzaman, minusdaman. И keyin bo'ynimda bir 600 ming dollarlik anaqa bor. Necha yosh bo'laman o'sha payt? 2014 bo'lsam 26 yosh bo'laman deb. 500-600 ming dollarlik bo'ynimda yuki javobgarligi bor, 120 ming minusdaman. Bir kechada ertalab tursam shu ahvol. Nima o'zgarishga olib keldi? Ya'ni oqlantirishga olib keldi bu narsa. Ha, endi o'shanda biz boshqa uni u holatda men o'sha boshqa biznesni 8-2 yil o'rganib kelyotdim. O'shani tez zapuskat qilib yubordik. O'shandan keyin Xitoylik komandadan yig'ish boshladi. Hozir bizda bitta Xitoylik qiz ishlaydi logistika dedilar. O'sha 2014-yil kelgan, ayni kriz paytida kelgan. Hozir mana 10 yil bo'pti ishlayapti. Toshkentda. Yo'q, Xitoyda. Xitoy o'zida. Xitoy o'zida. Biz endi Xitoyda bo'lgan komanda, Toshkentda paytida komandamiz bo'lmagan.
Hozir asosiy katta komandamiz ham Xitoyda o'tiradi-ku. Ha. Xitoyliklar. Zo'r. Yana nima qanaqa krizda bo'lgan? Qarang, ana haqiqatda krizda kimdir sinyapti. Hozir sizni ko'rayotgan narsam, siz krizning ichingizda nima o'tgan o'zingiz bilasiz. Jarayonda lekin zo'r narsalar o'tgan. Ha, lekin mana bunda hozir ko'p yillardan keyin qarasangiz, bu zo'r o'zgarishlik sababchi bo'lar ekan-da. Endi har bir nima torlik ketidan kengli keladi deyiladi endi oyatlarda ham. O'sha narsani bilib olish kerak ekan-da. Bu ham bir ilm ekan-da. Bilish, baholash degan. Masalan, bir yuk kelsa, boshingizga bir narsa og'irlik kelsa, o'shani bir keyingi kutilayotgan bir muvaffaqiyatni bir boshlanishi deb qabul qilsangiz, o'tib ketasiz, endi yaxshi o'tib ketasiz. Zo'r. Ya'ni hozir bozorlarda savdo qaysidir ma'noda tushdi, yilni boshida endi hozir sal tiklanyapti. Tushdi deganda tushkunlikka tushmasdan, deb hozir tushdi deganda endi nima qilamiz degan savol. Qanaqa o'zgarish, transformatsiya qilamiz biznesimiz degan savolga javob topish kerak. O'shunaqa. O'sha bizda shunaqa bo'lgan. O'sha payt shunday bo'lgan, endi nima qilamiz degandan keyin o'sha paytda 2014-yil esimda bor. O'sha vazirat endi ishini ham o'sha payt boshlagan. Qaysi ishi? Nalog qaytarish bor. Bir ikkita odamlar aytdi, darslarda ham aytdingiz. O'sha vazirat endi ishini 2014 boshlagan. Zo'r. O'sha qonuniy eksport qilishi, men komanda ishlatishni bilmaganman endi. Buxgalter olganman, xodimlar olganman Xitoyda. Zo'r, qarang. Qiziq ishlar bo'lgan. Hozir buni ham apsiyasini ko'ramiz, katta mavzu. Men inqirozni oxirigacha nima qilsak-da, mana hozir men endi tadbirkorlar bilan suhbatlashganda, mana hozir bozorda qochdi odam, savdo tushib ketdi, ko'plarda ana kimdadir mana kecha ham gaplashdi, uch barobar tushib ketganlar bor savdoni. O'tganiga nisbatan nima qilsa, xudo xolasi yaxshi bo'lib qoladi. Transformatsiyani qilish xayoliga ham kelayotgani yo'q, 90% odam xudo xolasi qaytadi deb o'tiribdi. Mana o'zingizni shu inqirozini o'tish bosqichlaringizda, qaysidir inqirozda transformatsiya qilmagan tadbirkorlarni ko'rgansiz. Oxiri nima? Baribir yaxshi qozoni qaynab turibdimi yoki oxiri nima bo'ladi shu? Endi uchastka bor, dacha bor, yaxshi mashina bor, xotin balachaqa bor, bolalarni uylantirib qilib qo'ygan, ulgurib qo'ygan. Ha, yashab yurishga choyxonaga borib, o'zim endi tasavvur qiling, 2014 boshlagan bo'lsam, o'sha paytdagi 45 yoshli tadbirkor hozir 55 yosh bo'ldi-da. Unaqa narsalarga kirishmayapti. Lekin o'sayotgan tadbirkor o'sib ketdi. Ikkinchi avlodga topshirishdi. Ikkinchi avlod tortib ketdi endi. Kimdir tortib ketdi, kimdir yo'q. Ha, salohiyati bor bolalar tortib yaxshi rivojlantirib oldi. O'sha inqiroz o'zi signalda endi o'zgarish. Men shu ko'p aytaman hozir mana shu tadbirkorlar bilan o'tirsak ham krizis desa, men krizis demagan bo'lardim deyman-da. Biznesi bir joydan ikkinchi joyga ko'chishi. Anu nima deydi, yozgi mavsum, qishki mavsum ko'chadi-yu, anaqada shunaqa savannalar. O'sha ko'chish deb aytaman dedim. Nimaga desangiz, zanabiyom kamaymadi. Faqat oldin eshmat bilan ishlardik, keyin toshmat bilan ishlayapmiz. Ha. Eshmatni biznesi to'xtab qoldi, toshmatniki yurib ketdi. O'sha toshmatga xizmat ko'rsatamiz. Zo'r, lekin kimdir eshmat qaytib kelishini kutib o'tiribdi. Ha, yo'q, endi eshmat qaytib kelishi sal qiyinroq masala. Masala, chunki Xitoyda mana kecha yaqinda Xitoylik 3 zavodda 2 zavod xo'jayini keldi. Bittasi retail supermarketlarga narsa ishlab chiqarar ekan. Shu narazi salfetka, perchatka bir narsa. 30 yillik zavod xo'jayinlar. Endi millioner opa qila. Meksikadan kelibdi. Xitoydan Meksikaga uchgan, Meksika bozori ko'ribdi, Toshkentga keldi. Bir ikkita klientimiz bor edi, tanishtirib qo'ydim. Qirg'izistonga uchib ketdi-da. Zavod xo'jayinlari o'zi yurib shaharman shahar yurib, chemadanini ochib, hamkor ko'rib, tanishib bilish odamlarga aytib, gaplashib qilib yuribdi-da. Nimaga desiz, klassikiy biznes Xitoyda ham o'lyapti. Tabiiy. Chunki uni biz qattan bilib qoldik. 2023 da сразу ochildi Xitoy. Xodim olayotganingizni bilasiz-da, uni xodim misol uchun 20 ming yuan, 15 ming yuan yaxshi xodim dedi. Keyin yo menga qalancha offer ber 3000 dollar deb normaldek kompaniyada misol amerikansk kompaniyalardan to'kilgan birinchi. Amerika kompaniyalari yopgan nechtasi. Ulardan xodimlar to'kilganda gaplashib qilganimizda yo meni offerim bor qo'limda, muncha bersang ishlayman deb. Endi bu yilning boshiga kelib xodim juda anaqa ishsizlik ko'payib ketdi. Nimaga desiz, oldingi holatda tadbirkorlar Xitoyga borardi, bir perevodchini olardi, agentni olib tarjimonlik qilardi. Endi hozir
اما AI بار، ترجمان لی بار که این ویچت اوز ترجمه قوات ده، نقی قیمت قامد ده ای اوز بار میب توز، اتبار بیراد کن بسیست، اینترنت روش نمی کتگن دیگه اونلاین حل قوار شد کبشیلن که این کت کت کنتینر یکتشتی هم سال اسارتمنت خلب تیز ایلنترش یعنی ماتیماتیکس، آن سکلت اوشب قویه، اوشایله، اوشب باش شده، نقی بومه یب تده از این حاصل خلقت ده سپلای چه منجمنتی که واسیز ده، یعنی اپتیمیزاتسی که واسیز ده یعنی bizada ko'p tadbirkorlar faqat marjasiga qaraydi, lekin aslida foyda marja ko'paytirilgan obrotda. Mana shu formulaning ikkinchi qismini ko'p ishlatmaydi. Va misol uchun deydi, optim 5% ga Abu Sahida ishlaganidan ko'ra Xitoydan 30% qo'yib olib kelganim yaxshi deydi. Aslida men 5% 2 kunda bir marta aylantirishim mumkin. Ana 30% 3 oyda bir marta aylantirishim mumkin-da. Ko'plar to'g'ri hisoblamaydi. Hozir mana men anda ham bir gapirganda qatadir eshitdim. Уже сап қойвамыз, ұяп-ұяп қойвамыз дегенізге. Уже бөтті сіз тиініні қысаплашы башы деген дөр келді де. Оптимизация қымасыз, миллион туда, миллион туда, уже іштәмі деген бұқ қуады. Зорғы тұрысын дейтсам, қолым тамыры тартшып, тұладымын, лекен бірінші дәрсті, наценка білен маржан өзді бір үш бар арқын ешқар олым. نوزگر خودم چیکار کنم؟ جان وظیفه شو برای چه دت تایور بیزنسی لگه اینستروکسیون چک کنی. من به آقای کیوات کیم دت ارز متوجه سوالات مادر خلاقت چقدر وارد شدم ولی یه من باشید. ترس؟ اکنون کی گنم نه که برای چه کنچ درسته یه خط نشدم مادر دانو میلیاردر بود که الان دت طرب. لکن میلیاردر بود که چیه وجود ولی وام مانده. کلیجین ایلیمنتر بگون وجود بار. زن بیزنسی لد، من نخ ریکلام خسی لزور رو بکتند، من نخ سودا خسی لزور رو بکتند. ایشام میل، بگن زور بوسی ارتباط میشلمی. تخمین خلاردم اول، من نخ سام من نخ بولاد. یه بند ما سیدن اورگینگن نرسالارم، رقم لاشتر بطورب، ارتباط توش نی وش مقصد می یه تبارش اورگین. برای چی کوچینگ اوزگه باره نم خانگا اورگاتش بچو چون ترگانیز اوزده، اوز پافکتو، بزن اوزمزد پلوچ خبیت. اش می‌تونم درس لیلر زود زیاد. اونی که درس روی خارجانده کوب بازگرش بوم می‌سیم، اینکه بیشینچ درس روی خارجانده، اونم باشکه تکنولوژیله، باشکه نوآورتله، خوشم که کوب کوب ماتریاله. هنی که تیک خوشم زیاد. قصه گپ بلند شن ترگانده، منش برینچ درسن کین، اگر علشیری که پولیله گر راضه بولیله، بولد درسم شو بلند تیگه داده سلام، پشتی منش شد زالد 90 فایز راضه بوب چک کتر. خر بیتیلر خازری بیزیله، اوزگرشان. ترکمنستان اینکیلدم. Birinchi ucheniki bo'laman Turkmanistondan. O'zim distributsiyada o'pitim 15 yildan oshiq bo'lgan uchun distributsiyani bilaman deb o'ylar edim. Bu yerga kelib, оказывается, почти ничего не знаю. O'zimizga o'zimiz ko'p savol beradigan bo'ldi. Biz qanaqa qiymat bera olamiz mijozlarimizga? Nega biz bilan ishlash kerak? اگر اشمت بلند تاشمت بلند بزر برخل بوسه اگده اونده بزر کم بزر بزر و خاز اشلیمز پرتابامز که ایرته کم بولمز دیگه نرسه دیم اوشنگه یچیملنه کچه ایتره کپه ایتره بانده سیلر لگه هم آز یخشی یچیملنه خوی دیگ زور اینده از این خطای بازاره گیچ خورلر سده خطای بازاره این دنیا ده فابریکه بگین هر دایم اومن تندنسی خنقه اسنوار بر 15 یل آلمان وارگانم ده بیت خطاش 80 دلار تورده 100 دلار تورده. حاضر عادی اشی معنی که 500 دلار دن کم گشت نمیشه که ره زاویت دیم ده. 700 دلار دن بریاره میگه چی؟ زور من عادی اشی. عادی اش. ده بونه خدا تنرخ کوتاه لات ده. بر ویتنام لگی کوچه دیگه کوچه وات کنتن نیست لب ولار 500 یل آلمان. ویتنام لگی کوچ. خطاای قیمت نیم من بازار سفته ده. من مثلاً تدبیر کار سفته اشتب چکار مختوب سرند من دور. من ویتنام نخیانم ارزارو گوش شدی خطاای نخیان نکرده یا کیوش اطراف دیگه نخیز دوست داره این خزانه تیم خطاای دوکش کنن که ویتنام نیش خواش بیت دی ها ویتنام نیش بیت نگه ویتنام بیزنسی اخش دیسیز آمریکا خطاای گه مالیایی اقتصادی نمادید این بارگا قوی داده تکستیل لگه کوب نرسیگه که این خطاای ویتنام تایلند کامبوجیا کره اندونزیا بر 5 تا دولت که لگوت اعلان کرده لگوت اعلان کرده. خطاای یادش لب چکار کنم ولی خطاای گپ کردیم نالوکیو پوشی نیو. خطاای دام بارل گن نرسی گن پوشی نیو. اقتصادی خرم قواعد دوالی لیک سیاسی نقطه نظر ده. ولی از که الان اتکی بیادی گذاشته تکستیل‌هایی نه بلغالی دیگه ایکلاگی بلغالی نه سی یا قبر کرده ده.
Mana sizlarga sharoit dedi, nalog yo'q, ekonomik zona bo'ldi, o'sha rivojlantirdi. Xitoylar mana shu yoqqa borib ko'chdi. Ko'chgandan keyin u yoqdan Amerikaga eksport qilsangiz, Amerikada rastamoshka pochlini yo'q. Xitoydan qilsangiz qo'yib qo'ydi 20%, 25%. Lekin yo'l aylar bo'tyapti. Ular Amerikaga yana shu Xitoyli eksport qilyapti, faqat Vietnamdan turib, Tailanddan turib, misol uchun biz trak shinalari bo'yicha ishladik-da Amerikadan bir zakaz keldi. Xitoy kompaniyasi head office Chindao'da, zavodi Tailandda. Pulni Tailandga to'laysiz, olib ketasiz, lekin narxi Xitoydan olasiz. Chindao'dan olasiz. Xitoylar shunaqa qilib ketdi. Tendensiya qanaqa desangiz, Xitoyda klassifikatsiya biznes rivojlangan edi. Zavod qilasiz, obichni zavod qilganingizdan keyin sizda shu mahsulot 10 so'mga chiqdi. Bozorchilar bilan gaplashasiz, trading kompaniyalar bilan gaplashasiz, bo'ldi. Ular 11 so'mdan sotadi. O'zining marjasini qo'yib sotadi, ishlab kelavergan. Endi hozir shunaqangi bozor shaffoflanib ketdiki, shaffof bo'ldi. Zavodni o'zi ham aytadi menga, mamichi-mamichiga tushgan. Mincha ber deydi. Kerak bo'lsa shunaqa darajaga tushib ketdi, sotishi eblagan sotyapti. Endi STM rivojlandi Xitoyda. Zo'r. STM hozir STM tendensiyaga kirdi. Hattoki o'sha hozir futi ham bozoriga borib yurgan, IU bozoriga borib yurgan tadbirkorlar ham bilsa, oldin bitta mahsulot bir xil ko'rinishda, unda 10 so'm, ani 10 so'm qilib bersa 9.5 so'm qilib beradi. Xuddi bizning orizori variantida. Dempingning hisobiga yashar. Hozir borsangiz magazin firmaning oti bor. Tovarlar upakovkasi STM qilingan, dizayn bor. Ana unda 10 so'm, uniki 11 so'm. Meniki dizaynli deydi. Meniki STM qilingan, men franshiza beraman sanga, distributorli beraman mamlakatingda sotgin deydi. Keyin yana tendensiya paydo bo'ldi. Mana bu stream biznesi, e-commerce rivojlangandan keyin B2C emas, F2C boshlandi. Fabrika to consumer. Ha. Klientga ketadi, to'g'ri. Endi oldin qanaqa bo'lgan desiz, endi u paytda ham birinchi avlod bo'lgan-ku fabrikalarda. Ularga bosh og'riq bo'lmagan. Bizani hozirgi o'zimizni bozor tizimida men bosh og'riq qildim, men optim sotib olaman bo'ldi degan. Ular endi klientga yana ham yaqinlashish uchun yaxshi rejimlar chiqib ketdi. Oldin o'rtada nechtadir xizmatchilar bo'lgan, men siklat qilib beraman degan. O'zi fabrikalarning o'zi shunaqa narsa quryapti-da. Men ko'p tadbirkorlar bilan o'tirsam, ana case set beraman buni. Zikr mashina bor, Lisang bor. Yana 3-4 ta mana shunaqa mashinalar bor. Pul to'laydigan kassasi butun Xitoy bo'yicha bitta. Qabul qiladigan firma, hech qanaqa distributor yo'q. Hech qanaqa agenti yo'q, hech qanaqa hech narsasi yo'q. Faqat showroom bor butun Xitoy bo'ylab. Showroomga kirdingiz, lekin pulni to'layotganingizni onlayn o'sha WeChatingizdagi programmada kartangizdan yechib to'layverasiz. To'g'ri, shuna head office bitta buxgalteriga tushadi. Buxgalteriya bitta. Ya'ni bu optimizatsiya deb qaysidir ma'noda distributor. Hech narsa yo'q, distributor narx bitta. Showroomniki kimniki? Showroomlar o'ziniki. Zavodniki. Zavodni o'ziniki, showroomni ochgan, har xil mollarni ichidan ochib tashlagan. Pulni bitta joyga to'laysiz. NIO ham shunaqa. Pulni bitta joyga to'laysiz. Faqat o'sha zavodni egasini o'zining o'sha anaqasiga head office'ga tushadi. Bo'ldi, o'sha yerdan keyin mashinani zavoddan jo'natadi sizning nomingizga, sizning nomingiz oformil bo'lib chiqib ketadi. Bular o'sha F2C ni boshladi. Endi qarang, bu degani nima degan mana? Hozir bizda endi bozor mohiyati nima aslida? Bozor mohiyati bu vositachi. Ishlab chiqarish bilan oxirgi iste'molchining orasidagi vositachi. Bir intervyuda ko'rdim Ixtiyor bilan, bozorlar hali rivojlanadi, hali yangi bozorlar qurilyapti degan gap gapirdingiz-da. Ya'ni qanchalik bu tendensiya, ya'ni bozori ya'ni bozorlarni umri bormi? Umri bo'lsa vechniymi? Vechniy deb aytyapsiz, deb bilyapsiz. O'shani siz lekin bir tomondan aytyapsiz, zavod to'g'ridan to'g'ri iste'molchini ishlaydi, lekin baribir bozor bo'ladi deyapsiz-da. Ya'ni bir-biriga zid gaplar emas bular. Bunichi to'g'risi esa men gapim emas. Men bir tanish bilish orqali Pekinda katta China Invest degan katta kompaniya bor. Endi qanchalik kattaligi haqida aytadigan bo'lsam, men bir-ikki tadbirkorligimni gapini aytib berdim. Lisanga, Lisan mashina bor, Lisan egasi ham Lisan, o'shanga bir investitsiya qilgan. 5 milliard. 5 milliarddan nechidir milliardga chiqqan, IPO'ga o'sha olib chiqqan, tayyorlab olib chiqdi ham shekilli. NIO, o'sha elektromobillar, keyin Xitoydagi katta-katta anaqalarga, startaplarga уже qaysi etapga chiqqan kompaniyalarni IPO'ga olib chiqadi bular. Juda katta kompaniya, g'os kompaniya, Xitoy
Pekinda o'sha anov o'rtasidagi anaqada shtab kvartira o'sha joylashgandi. Uni bojasi mani o'rtog'im edi. Borib tanishmasak o'tirib qoldik, o'sha oshxonada gaplashdik, restoranda suhbatini oldik-da, qanaqa bo'yapti, nima bo'yapti desa. Mashinaqa qilmoqchiman dedim. Adham dedi, bizi dedi, bitti biznesga dedi, IPO'ga olib chiqmoqchi bo'lsak dedi. Kamida bizga 2x-dan 7x-gacha o'sish kerak edi, pul tikkanimizdan keyin. Bizda pul tikkanimiz edi, nechidir milliardlab pul tikkanimiz. Keyin uni dedi, IPO'ga tayyorlaymiz, keyin sotamiz, ulushimizni olib chiqib ketamiz, ishimiz shu dedi. Kompaniyalarni olib chiqish dedi. Pul endi Xitoy davlatiga tegishli, katta o'zingiz tasavvur qilaverasiz qanaqa pul borligini. Xullas kalom, o'sha elektromobillarga qaysi kompaniyalar minusdaligini aytib berdi. И nima bo'ladi tendensiya desam, biz dedi bir ishchi dedi, masalan bitta case aytib beraman dedi, bitta kompaniyani olmoqchi bo'ldik dedi. 1.5 milliard dollar kapitalizatsiyasi dedi. Nima edi u kompaniya desam, xullas kalom internet bozor rivojlanganda dedi, mana B bilan C ni orasidagi ishlarni qilib beradi degan. Например, siz hozirgi O'zbekistonda men o'zimda narsa sotmoqchiman, lekin bilmayman, siz orangizga bitta qanaqadir uslugacha kiradi dedi, men qilib beraman hamma ishingni, bosh og'rig'ingni olaman desam, unga pul to'laysiz. O'shunaqa o'xshagan kompaniya bo'ldi. O'shunaqa o'sdi ketdi, rishenelar berib dedi. 1.5 milliard dollargacha kapitalizatsiya chiqdi. Keyin nima bo'ldi bilasanmi? Nima bo'ldi? 5 yildan keyin yo'q bo'ldi, bankrot bo'ldi. Bo'ldi, yo'q, yo'q, tikilgan pullar hamma narsa o'xladi. Chunki odamlarning ehtiyoji qolmadi dedi. Shu narsani bilgin, B2B2B2B2C ko'yindi bizda. Ishlab chiqaruvchidan Xitoydagi aytsin trading kompaniya uni olib O'zbek oladi, Abu Saqiyda sotadi, undan viloyatdagi optimchi oladi, o'tib sotadi, o'tdan keyin marketdagi tarqaladi, keyin klient qo'liga keladi. O'sha borgan sari dunyo rivojlangan sari o'rtada billi tugaydi. To'g'ri. O'rtada billi chopilib ketaveradi. Biznes qilsang dedi. O'shanga tayyor bo'lib qilgan edi. Biz bitta biznesni analiz qilsak dedi, 5 yil keyinni ko'rishimiz kerak edi. Taxminan aytaman dedi, hozir dedi, eng oxirgi tendensiyalar dedi. B'larni chopish tendensiyasi dedi. B bilan C bo'ladi oxirida. C ishlaydi, keyin F ga o'tadi. F to C bo'ladi. Bu keyin yaqin 5-10 yillik ichida bo'ladigan, hozir Xitoyda juda qattiq ketayotgan shu dedi. Keyin dedi, bozorchi dedim men. Bozor qanaqa bo'lsa, bozor qoladi dedi. Ko'raman, DSP bozori sotiladi. Buni qanaqa to'g'ridan iste'molchiga sotasam, bu bozorga keladi, bozordan ishlab chiqaruvchi oladi, mebel qilib yasaydi dedi. Metallaring dedi, qurilish mahsulotlari dedi, tunkalar dedi, armaturalar dedi. Ikkinchi ishlab chiqarishga muhtoj bo'lgan mahsulotlar hammasi bozorda sotiladi, katta billar. Demak, hozir siz aytayotgan gapingiz, siz taxminingiz bozor B2C da bo'lmaydi, chunki B2C da уже baribir F2C bo'ladi deysiz. Lekin B2B biznesda B2B da bozor qoladi deysiz. Ya'ni g'isht, sement baribir bozorga olib chiqib sotiladi. Endi odam uyiga dastavka qila olmaysiz. Ya'ni bu spesifika deb o'ylaysiz. Ha, shunaqa dedi. Endi shunaqa suhbat shunaqa bo'lganda, mana shuni hozir kopiya qilib aytib beraman, chunki men o'zi bozor bo'yicha mutaxassis emasman-da. O'shaning uchun endi ular ichida yurgani uchun nima deyaptiki, hozir dedi Xitoyda men o'zim ko'rayotgandim. Fabrikalar o'zi promoy sotishga harakat qildi, marjani shu o'rtadagi marjani o'zimda qoldiraman deyapti. Keyin Xitoyda asosan tayyor mahsulotlar dedi, misol uchun iste'mol mahsulotlarini borib-borib dedi Xitoydan promoy uchun misol uchun Amerikada turib Xitoy platformasi narsa sotib olasiz. Oddiy misol uchun Pinduoduo Amerikaga kirdi, Amazonni obyomni o'rib tashladi, Temus. Katta anaqa bilan kirib kelyapti-da. Endi o'shani hisobida endi shu bilan suhbatimiz shunaqa bo'ldi. Bozorlar shu holatda qoladi, lekin iste'mol mahsulotlari dedi, borgan sari dedi, onlayn rivojlangan sari to'g'ridan-to'g'ri iste'molchiga. Bo'l, qarang, siz aytayotgan gap bo'yicha endi bizda hozir B2C sohasida Abu Saqiyda. Abu Saqiy o'ringiz orqalidir ma'nosi. Hozir siz aytgan gapingizni Abu Saqiyga qo'llaydigan bo'lsa, o'ringizga qo'llaydigan bo'lsa, уже ularda ehtiyoj qolmaydi, odam qochib yuradimi? Chunki ularni aylanib o'tib, o'sha olib kelgan odam boshida aylanib o'tib, o'sha viloyatga olib beradi. Keyin уже bu yerga olib keladigan odamga ham ehtiyoj qolmasdan keyingi etapda Xitoydagi zavod Adham Alisher uyga olib keladi. O'rtadagilar nima qiladi degan savol. Men hozir tadbirkorlarda biz o'zimizni hozir klientlarda-da endi hozir zo'r case-da endi. Retail biznes bor, retail biznes rivojlanmoqda. Например, retail desa kimni bilamiz biz? Tarmoq.
tarmoqli kiyim-kechak bor. Mana hozir biz o'zimiz taniydigan mana Jahongir bor, Abdulaziz bor, Adamar degan o'shanga o'xshab, endi tarmoqli bizneslar bordi. Bor. И bizani klientlarimizda ham bor, masalan, xostavar sotadiganlar bor. Yoki da bir bolalar kiyimini sotadiganlar bor. Endi ishlab biz ham o'rganyapmiz, ular bilan baravar o'sib boryapmiz, ular ham rivojlantirishyapti. Biz ham o'zimizni ularga xizmat qiladigan darajada rivojlantirib boryapmiz. O'rtaq hisobda baravar o'sayapmiz. Endi men biladigan biznes retail biznes, mana rostmada shu bozorchilarga ta'sir o'tkazib qo'yadi. Nimaga desangiz, biznes modelini qarang, mana hozir Abu Sahidan olasiz bugun. Oddiy misol deylik, siz choyni sotasiz. Choyni tarmog'ini qildingiz. O'rta hisobda, to'g'rimi? Siz har kuni Abu Sahidan 100 karob, 200 karobga mol olasiz, shu 12 ta viloyatdagi do'koningizga qo'ydingiz choynilar. To'g'ridan to'g'ri mahallada o'sha kinoydagi opoqlar sizdan olyapti. Shunaqa misolda olaylik. Choyni sotasiz, Abu Sahid sizga xursand, mendan mol olyapti, Alisher baraka topsin deyapti, karobga karobga olyapti. Siz oylik suvingiz 1 million dollarga olib chiqdingiz. Keyin nega men Abu Sahidan olishim kerak dedingiz? Menga shart ham keluvchi, men bundan Xitoydan olib kelib berdim, 20% sizga arzon tushar ekan. Shunaqa. Abonentingiz bor, har kuni kech pulsangiz, naqd pulsangiz, ana viloyatga chiqarib yuborib, 2 haftadan keyin pulni taksidan chiqarib yuborib degan gap yo'q. Lekin Xitoyga borasiz. Xitoyga borib 10 ta fura choyni olib kelsangiz, Abu Sahidagi suvdan qanchasini kamaytirasiz? 1 million dollar yo'q. Shunaqa, normal. Ha, endi sizniki odamdan bir 10 ta bo'lsa, bozordagi 10 million dollar suvdan shuna kamaytirib qo'yadi. Zo'r. Tushunasizmi? O'shaning uchun biz hozir qilayotganimiz, o'sha ERP qilamiz, harakat qilib komanda qilishlarimiz, boshqa qilishlarimiz nimaga desiz, o'sha retail biznesga yaxshi yechimda berish. Zo'r. Ana nimaga bo'lmasa bozorlar qoladi deysiz. Qaysi bozorlar qoladi? Faqat B2B to'g'risida gap ketyaptimi? Ha, B2B, B2B. Endi qarang. Yoki qoladi, kamayadi deng, endi tushadigan odam. Siz qachon tushdingiz bozorga o'zingiz? Yo'q, men aytib o'tdim. Menga bir 10 yil bo'lib ketdi, bir aylana bir xabar olgan tushgan bo'lmasam, tushman, tushmayman. Shunaqa tushman. Yo'q, men ham xabar olgani tushaman, lekin ehtiyojim bilan tushmayman-da. Qani nima bo'yotgan ekan deb aylanib kelasiz, baribir boradi. Zo'r. Endi qarang, bizlar Xitoydagi biznesingiz asosan mana bir nechta yo'nalish sanadingiz-da. Sourcing dedingiz, ya'ni endi muxlislarimiz kimdir tushunsa tushunmasa, ya'ni men nima top bersangiz, top berasiz. Vazratingiz, ya'ni bu ham bitta mavzu, bir yoritib o'tsak, chunki juda ko'p tadbirkorlarni pulni bir nima qiladigan, o'ziga foydasini olib qoladiganlar. 13%mi hozir endingiz? 13% endingiz. Mana 13% endingiz. Ya'ni men hozir mana tadbirkor o'laroq, misol uchun men Abu Sahidi tadbirkorman, Xitoydan mahsulot olib keldim. 100 dollarlik mahsulot olib keldim. Ichida 13 dollar endingiz bor. Yo, unaqa deya olmaymiz. Qanaqa? Uni kalkulyatsiyasi bor. Например, zavoddan kontrakt qilayotganda, zavoddan misol uchun menga NDS-siz hisoblab ber deydi. Ha. NDS-siz. NDS-siz beradi. Obishni tadbirkor shunaqa beradi. NDS-siz bergandan keyin NDS qaytarib olmoqchiman desiz, uni qo'shasan deydi. 7% qo'shasan deydi, 6% qo'shasan yoki 8% qo'shasan deydi. Keyin 13% qaytarib olasiz. Bu degani 8% qo'shsangiz, sizga yana qo'shimcha 4-5% marja bilan kirib keladi. Endi misol uchun 100 mingga 7 ming qo'shib beryapsiz. To'g'rimi? Lekin siz qo'shimcha menga nima kerak qo'shib ber deb aytish mana man. Men oddiy optimchiman, importyorman. Abu Sahidda o'tiribman. O'sha choyniklarni olib kirmoqchiman. Sizga 100 ming dollarlik choyni zakaz qildim. Ichida biznes bo'lmaydi. Men misol uchun bozordan sotib oldim. Avizatini har doim zavoddan sotib olmayman. Kichik tadbirkorlar to'g'risida gapiramiz. Kichik, balki o'rta tadbirkor qaysidir bo'ladi. Kichigi bozordan sotib olishda qiyin. Lekin fabrikadan sotib olish kerak. Bozordan sotib olsangiz ham gaplashib olsa bo'ladi, lekin u yerda kriteriyalar bor-da. Katta zavodlar bilan ishlatib, yuvanda muomala qilsangiz, ular har doim NDS bilan hisoblab beradi. O'shani aytaman. 13% bor ichida. Bo'l. Ya'ni men odatda EU'ga keldim, Xitoyga. Siz o'tiribsiz do'konda, o'sha showroomda. Men aytaman, Adham aka, mening choyningiz nech pul? Siz aytasiz, 100 dollar. 100 dollar degan narx ichida 13% o'tiradi-yu avtomatik. O'tirmaydi. Nimaga? O'zi naqdga sotadi ular. Ular biznesni desa aytiradi. Naqdga sotadi. Naqd bemalolda u yerda. Ha. Naqdsiz sotadi, naqdga ishlaydi. Naqdga sotsa bola to'lamaydi. Bu legallikmi, nelegallikmi? Xitoyda bunday narsa bor-da, qonuniy nelegallik, lekin davlat sizga yaxshi reshini bera olmagani uchun ko'zingmadi. Ha, ishlaver deydi. Ha. Tezroq sot, ko'proq eksport qil deydi.
indemeyin. Lekin qonuniy yop kelsangiz, o'zi naqdga savdo qilish legallik. Lekin bozorlarni rivojlanishini shunaqa ta'minlab turadi davlat. Bu birinchi kez. Ikkinchi kez men zavodga bordim. To'g'ridan to'g'ri olaman deyapman. To'g'ridan to'g'ri olaman desam, zavoddan olganim menga nevidniy bo'lib qoladi, qimmatroq bo'ladi. Zavodda narx bergan ichida NDS o'tiradi. Qaysi zavod berishiga qarabdi. Qaysidir zavod NDS bilan beradi, qaysi zavod bez NDS beradi. Zavod bilan kelishishga bog'liqda. Kerakmi deylani? Bereyim yani faturasını bereyim mi dedi. Yani yok desem Türkiye'de hem şu ki fatura bilen mi faturasız mı dedi. Yani afisyanlı mı ne afisyanlı mı dedi. Yani afisyanlı mı? Nakt veresen mi yok şu da orasan mı? Ben afisyanlı import kuvamı. Afisyanlı import kuvamı abizatın indes buladı. Afisyanlı bu siz import. Abizatın o şu 100 dolar içinde 13% var. Eğer dolar da satı atken bu siz onda indesi şu zavutta oda kaytar o atken. Ha o yani şu net mahçı ben de yani ben afisyanlı import mahçı mı? Siz zavutsuz, Xitay zavutsuz. Ben size 100 dolar toladım. Molingizni olib ketdim. 100 dollar ichida 13 dollar zavodda NDS'i var. U davlatga boradi. Men NDS'imni qaytarib berish uchun kim eksport qildim deydi. 13 dollarni olib qoladi. U davlat kelishuvga qarab, balki u 13-ni 10-ni skidka qilib bergan bo'lishi mumkin. Ha, buni men bilan kelishadi, lekin bilmagan odam, o'sha bilsin deyapman, muxlislarimiz bilmagan odam prosta tak isrof qilib 13% tashlab ketyapti-da. Endi sizga kelsam, o'sha menga 13%ni qanchadirini olib berasiz qaytarib, to'g'rimi? Ha, 11ni beramiz. 11ni 2% komissiyangiz olasiz. Ya'ni juda ko'p tadbirkorlar mana nima deb qancha baho berasiz? Nechta tadbirkor? Shu endi chunki nechta odamlar gaplashsam, endi bular ko'proq kichkinaroq tadbirkorlar. Voy, shunaqasi ham bormi deyapti-da. Hamma bilayotgani yo'q. Sizning tajribangizda bormi qanaqadir statistika? Masalan, 100 ta odamdan falonchi odam vaziyat endis borligini ham bilmaydi, foydalanmaydi. Foydalansa qancha qo'shimcha daromad ko'radi? Yo, naqa statistika ham yo'q, lekin ko'pchilik biladi hozir. Siz aytayotganlar biladiganlar kelsa kerak. Ko'pchilik biladi, ko'pchilik biladi. Endi mana bu keyslar bordi. Zavoddan biz o'zimiz ham endi siz olamiz bir xil payt. Nech pul desiz? 100 ming deydi. NDS bilan bo'lsa nech pul qilib bersam 112 ming deydi. 12% deydi. Demak, ularni Sirioni NDS bilan kiritishi ularga qimmat aylanadi. Lekin bo'pti kerak emas deymiz biz. Lekin yo 7 ming qo'shib ber. Endi qani 7000 qo'shib bersa, 7000 qo'shib beraman, 3000 qo'shib beraman desa, lekin uni protsent soatnashenyasi bor-ku, 7000 tikib olasiz-da, 4000 qilib olasiz. Bu 40-50% foyda bilan olib kelib olasiz deganda pulingizni. O'shunaqa hisoblasangiz, unda ancha yaxshi bo'ladi. Endi uni общий 1 yillik оборотdan ham kelib chiqib hisoblasa bo'ladi. Shuning uchun o'rta hisobda 3% daromad qilsa bo'ladi. O'rtasi общий kartingada oladigan bo'lsangiz, umumiy kartingada olsangiz 3% o'sha yerda daromad olsangiz 2.5-3% qo'shimcha daromadi bor. Masalan, yillik 10 million zakob bo'lsa 300 ming bo'ladimi? Zo'r. Ha, bitta gelik pul chiqargan. Shunaqa. Xo'p, endi mana sizda Xitoyda nechta xodim ishlaydi hozir? Xitoyda hozir 38 ta ekan, 42 ta ekan. 40 ta xodim. Nechtasi Xitoylik? Ikkitasi o'zbek. Ikkitasi o'zbek xolos. Ikkitasi o'zbek. Qarang, mana Xitoylik 3 ta. Ha, Xitoylik xodimdan o'zbek xodimdan farqi bor. Xitoylik xodimi bilan o'zbek xodimi tak. Xitoylik gayi bilan o'zbek gayi nima farqi borga o'xshagan bo'ldi. Xitoylik gayi bilan. Nima desa bo'ladi? Men ko'p misol keltiraman. Xitoylik xodimi kallasi to'rtburcha ishlaydi deb qo'yamanda. Qanaqa bo'ladi? To'rtburcha ishlaydi desa, misol uchun bitta ishni yetti yo'nalish bo'yicha yaxshi qiladi. Ha, misol uchun multifunksionalni emas ko'pi. Bitta ishda muhim shu sohani ishlaydi. Bizda kimsan desiz, sotuvni ham bilaman, marketingni ham bilaman deydi. Multifunksionalni xodimlar ko'p-ku, lekin chuqur kiradigan odam kam bizda. Yo'q deya olmayman, kam. Anaqada olsangiz, foiz anaqasi. Xitoylikda endi qanaqa qaysi joyini solishtirishi aytyapsiz. Yo'q, mana misol uchun ishlashdi. Ishlashdi, ishlaydi endi, ishlaydi. Ular ishlaydi. Ya'ni bizda ishlatish kerak-da, u yerda o'zini o'zi ishlatadi. Oldin? Yo'q, bizda mana tadbirkorlarda o'zingiz ham o'qigansiz-ku, suhbatlashganda nima shikoyatlar bor? Xodimlarga nisbatan desa qancha shikoyat etadi? Mas'uliyatsiz deydi, yalqov deydi, bir bola deydi-da biznes egasi. Xitoyda bu narsa bormi yo'qmi?
xitoy unaqalar bor shular turadi oldin men bilmagan ekanman oldin bir 6 yil xodimim bo'lgan endi ularga energiyamni berganman gaplashib boshini qotirib qilardim yaxshilar tushib qolganmiz ishlardi yoki barchaqa yaxshi baholamaganman keyin men 2023 transformatsiya qilib o'zgartirib HR qo'yib reglamentlar qilganimizdan keyin o'sha bir 8 yillik xodimimiz ketdi men ketaman deb bosim bersangiz ko'pchilik baribir qila olmaydi-yu ya'ni bosim ostida ham chidamasdan ketadi xitoy endi hozirgilari shunaqa Z avlod deymiz u yerda ham bor Z avlod yoshlar yoshlar shunaqa yoshlarni ko'yni nozu xitoyda ham o'shaning uchun hozir ishlayotgan xodimlarim ham shu 25 dan 35 40 orasigacha de ular ishlaydi lekin ishlayapti chunki yoshlari hozir men IT boshqa narsalarga kirishib ketib qoldi men stream bizneslari bo'lib ketgandan keyin u yerda ham hozir o'zgarib ketdi ishchi topolmaysiz yoshingiz anu san deysh men unaqa ofisda o'tirib ishlaganimdan keyin stream qilsam deydi onlayn bir narsa olsam yo chiroyliroq bir modelroq bo'lsa yo bir yaxshi gapiradigan bo'lsa blogerlik rivojlanib ketdi qo'pol qilib aytganda xitoyda endi reglament berdingiz ishlash nima ish qilishini yozib bersangiz bo'ldi o'sha bo'yicha ishlayveradi ishki javobgarlik ответственностьlari yaxshi yuqori shakllangan endi o'shaning uchun xitoy rivojlanyaptida fokus bo'yicha yaxshi keyin umuman korxonani rivojlanishiga ham bir nima deydi bosh qotiradi bosh zo'r mana endi sizni o'zbek mana toshkentda o'tiramiz hozir toshkentda ham xodimlaringizni ko'rdim bu yerda komanda bor mana o'zbek komanda mesnik komanda o'sha xitoy komanda bilan mesnik komanda сразу ko'zga tashlanadigan farqi nima ular mas'uliyatli bular ham mas'uliyatlimi yoki har doim ham emasmi bu yerda ham mas'uliyat boru bu yerda mentalni qilolmaydi hozir bizada ham kichkina muammolar borda xitoy ofisi bilan buni sinxronizatsiyasiga ozgina qiynalamiz nima desangiz qanaqa tushuntirsam bo'ladi buni u yoqni misol uchun bir xil narsa dedi 2x yuradi u yoqqa borsangiz feedbacki nega toshkentda sekin ishlaysanlar bemalol bemalol deydi misol uchun bizada bemalol choyxona bemalol obed bemalol endi bemalolgarchilik borda u yoqda unaqa emas lekin bu yoqda qilsa xitoyliklarnida feedbacki unaqa tushunmayapti bu narsa qilib bermayapti deydida endi ichki muammolardan endi misol uchun bir foydali bo'lsa deb aytib qo'yyapman ichki muammolar bo'ladi endi muammo emas muammo yo'q kompaniyani o'zi yo'qu shuni endi shu yechim bo'larmikin deb mana shu ERP'larni o'ylab yurganlarimiz ham shu o'zi aslida qanaqadir kommunikatsiya bir yechim bo'lib qayerda nima slabiy zvenolar qayerda bir utechkalar bo'layotganlarni qilish keyin xitoyda man shu paytgacha xitoy xodimlarini o'z tadbirkorlar oruvli joyiga urib qo'yaman xitoy xodimlarini bir o'zaro kelishib chopib chiqib ketish masalasini hech ko'rmaganman lekin xiyonat deydimi nima degan masalasini ichki nima deydi ichki klanlashish deydi unaqa narsa yo'q unaqa narsa man ko'rmaganman xitoyda hali shu paytgacha xodimlarni ko'rmaganman mani o'zimda shu chopish bo'lganda xitoy xodimi mana bunaqa bo'lyapti mana bunaqa narsa bo'lyapti ham ish korxonani ushlab qolaylik bu narsa qilaylik deb o'sha xitoydan telefon qilgan endi o'sha paytda qarang balkim sababini o'rganaylikda endi mani taxminim hozir birinchi xayolga kelayotgan narsa xitoy xodimi xodimligini bilib kirib ishlaydi man xodimman deydi ishlashim kerak etikaga kelaylik mana akra o'shanga keldik mana bir o'zi anaqada ham bir gruppada ham shu gap bo'luvchida xodimlar mandan ishdan ketib qoldi desa hamma ayb o'zimizda deymanda misol uchun xodimni xiyonat qilib yo chopib chiqib ketishi yokida bir qanaqadir ma'lumotlarni olib tashqarida ishlatishi endi o'rta hisobda xiyonat hisoblanadiyu ishdan o'zi bo'shab xohlagancha xuddi shu biznes kopiyasini qilib boyib ketaversa hech kimni qarshiligi yo'q uni man ko'p tadbirkorlarga aytamandan xodim masalasi qiynasa bu normal deb qo'yaman juda bir normal holat o'zbekiston uchun deymanda shunga tayyor bo'lib ish qiladiyu tadbirkor etika masalasi desak o'zi aybdor biznes egasida man aytamanda o'shani ko'p aytaman xodimlaringizni yig'ib hech bir ishdan bo'shatsang odob bo'yicha axloq bo'yicha normalar bo'yicha mana bunaqa bunaqa ishdan bo'shaysan manaqa keyin nimadir xuddi shunaqa ish qilmoqchi bo'lsang yoki bir shunaqa biznes qilib yoqqan bo'lsa o'zimni sinab ko'raman deyotgan bo'lsa bemalol ishdan bo'sha tashqariga chiq xuddi shunaqa biznes qilasanmi bundan dahshat qilib qilasanmi u sani ishing odob nuqtai nazaridan shuku uni o'rgatganmizmi deyman o'zi o'zimiz o'rgatmaganmiz uni bular qayerdan bilsa maktabda o'qitmasa universitetda o'qitmasa yo bir maruzada o'qitmasa yo uyda o'qitmasa deymanda qayerdan o'rganadi deyman
Men aybdor qilishimiz sal mantiqqa noto'g'ri, mantiqqa to'g'ri kelmaydi deb qo'yaman. Lekin ularda o'rgatgan, ishdan bo'shaydigan bo'lsa, menga sal to'g'ri kelmayapti, ishdan keyingi oyiga bir oy muddat ishdan bo'shayman deydi. Menga o'rnimga xodim top deydi. Xodim olib kela oldiga o'tkazasiz. Bor ma'lumotlar unga tashlaydi. Chiroyli chiqib ketadi. Ha, onlayman deydi. Nimadir vapros tushunmasa deydi. Masalan, buxgalteriya bo'lishi mumkin, finans bo'lishi mumkin, zakup bo'lishi mumkin deb aytayman. Chiqib ketadi. Chiqib ketgandan keyin uni topshirib ketadi. Yana qana endi bir bemazasi tushib qolsa, men ketaman deb turib ham ketganda ham baribir shu ishdan topshirib ketadi, topshirmasdan ketmaydi. Nimaga bunaqa? Ya'ni bu Xitoy jamiyatida balkim men taxminim, siz yaxshiroq bilasiz, keyingi ishga kirganda eski ishxonasiga telefon qilish praktikasi bor? U ham bo'lishi mumkin. Ya'ni qo'rqadi. U qo'rquv ham bo'lishi mumkin, lekin o'zi shunaqa madaniyat shakllangan-da. Buni qilmasak noto'g'ri degan fikr bor. Noto'g'ri bu bunaqa bu qilmaslik deganlik noto'g'ri. To'g'ri, men o'zimni Xitoyda xodimlari, men o'zimni ustimdan ham yozdim. Unaqa anaqalardan ham o'tdik, profsoyuzga borib yozdim, meni ishdan bo'shatmoqchi. Nasa deb borib pul to'ladik unga, bir 1200 dollar, 1300 dollar kompensatsiya bor, 7000 dollar, 6000 dollarlab so'raganlari bo'ldi. Zavodga parashut. Haydaganingizga. Endi bu ishdan bo'shatmoqchi bo'ldik, tortolmadim, bo'shatmoqchi bo'lganimizni. Har xil narsalardan o'tib kelyapmiz-da, hozir uchun advokat yollab olganmiz o'zimizga. Advokatimiz bor. Hamma vaproslarni yechadigan. O'sha meni tadbirkorlik orasida ham ko'p suv anaqa nima sovug'ini yeb qolish Xitoy bilan. Zar. Xitoyda yana bitta narsa aytib qo'yi, mashinistlar ham ko'paydi Xitoyda oxirgi payt. Men bir insondan eshitdim, Xitoyda shunaqa provinsiyalar bor ekan. Qana qilib chet ellik tadbirkorlarni aralash mumkin degan treningni o'tkazadi. Bor bor. De, kurtoylari bor, mashinaning kurtoylari bor. Ha, ya'ni nima saqlab chuqurlashdi shu mavzuga? Nima qilishadi? Qana o'rgatishadi? Treningini bilmayman men, lekin o'sha menda ya'ni oldin esimda bor 12 kilolik bir tadbirkor chiqqan, Alibaba'dan fabrika topgan, gaplashgan. Pul valyutani o'tkazgan, yo'q fabrika. Uni xitoychasiga Pibogunsi deydi. Pibo degani Kojinni portfelining kompaniya deydi. Unda soladi, ko'tarib ketadi bo'ldi. Hech narsasi yo'q, boshqasi yo'q. Unaqa kompaniyalar ko'p. Oxirgi kelman yaqinda Komiljon bilan IVda gaplashib o'tirgan, shunda gaplashib o'tirdik. Mashinaniklarni, mashina temasida ham ko'payib ketdi mashina temasida. Arzon narx berib, pullarni yechib olib, kreditga olib o'tdi, to'lamasdan. Yo'q, olmaydi. Olmaydi, mashina jo'natmaydi bu. Unaqasi ham bor. Ha, mana shu Monza bo'yicha dedi. 400 ta kompaniyaning ustidan shikoyat tushdi dedi. Mani Xitoyda bitta o'rtog'imni gaplashdi. Atqam O'zbekistondan 400 ta kompaniyasi shikoyat tushgan. Monzaga pul to'lab, molini ola olmayotganlarga o'sha payt. Ya'ni Adelabdan borib o'rgatar ekan deb eshitdim-da. Qanchalik bu legalni yoki bilmayman, mana provinsiyalar bor deyapti. O'sha yerda yashab, ishlab yurgan o'zbek tadbirkorimizni borib odamlarni yig'adi. Biz endi misol uchun biznes boshqarish bo'lsak, u yerda aldashib o'rgatadi. Mana sxemalar bor deb o'rgatadi. Keyin mashinalikda O'zbekistonda ham ko'paydi o'sha. Xitoy mashinaliklar. Ha, O'zbekiston. Bizani bizda ishlaydigan bolani 12 ming dollarga uxlatib ketdi. Ko'zimni oldida bittasi 10 mingga uxladi. Qana qilib uxlatyapti? Xitoyda pulim bor, shuni o'tkazib ber, men seni kartangga o'tkazaman deydi, men yuan o'tkazib beraman deydi, narsalar qiladi, menni pulni sanab ol deydi, uni bunga uchrashtirib bizani ofisi, mani buxgalterim bizani ishxonada ko'rsatib yuborib kelib, ya bizda xabarim yo'q, menga Xitoyda pul tashib beraman degan, men berib yuboramiz aytganman. Juda men aytib qo'yayotgandim, shu mashinikli ko'paygan, bu yoqqa ham kelgan, Xitoylikni biz endi o'zbek sodda odam, Xitoylik keldi, puldor odam, mana investitsiya qiladi, investitsiya deb ko'radi-yu. Ya mashinikli ham ko'paygan, tuzugi ham, buzug'i ham ko'paygan, Xitoyda ham ko'paygan. O'shaning uchun o'sha kontraktlarni yuanda qilgan maqulroqmikin deyman-da hozir. Ichkarida o'zida nimadir bo'lsa mahkamaga tortishga qulayroq, so'rab olishdagi valyutada qiyin, lekin valyutada u arbitrajni sud bilan aylanib kelsa hech narsa qabul qila olmaydi. Xitoyda. Mana hozir yaxshi mavzu ko'tardingiz. Oxirgi payt juda ko'p xitoyliklar O'zbekistonga kiryapti. China Town'lar sekin-sekin qurilishi boshlayapti. Biz ham xitoyliklarni Men yashaydigan o'zim mahallamda ilgari xitoyliklar yashaydi, bekinib yashaydi. Hozir ana qizil nimalargacha, fanarlarchigacha osib, mana mana shu yerdaman deb, o'zi bemalol tashqaridan osishni boshlayapti-da, o'zi China Town'ga kirganda kirib keldi. Kecha aytdim, ya'ni 3-4 yildan keyin mana bu yerda Xitoy yangi yildan dumalar-dumalar lampalar ostida hayron bo'lib edi, deb aytdim.
O'shanga bu tendensiyani endi siz ichida yuribsiz, qanaqa ko'rasiz, nima kiyotdi Xitoylik? Kimdir aytayotdi, o'ta biznes qila olmagan kiryotdi deyapti. Kimdir aytayotdi, yo bu Xitoy siyosati baribir O'rta Osiyoni egallash kerak, katta investitsiya qilyapti, daje 300 milliard, 400 milliard dollar ajratdi degan summalar ham eshitibmiz deb, O'rta Osiyoga kirish uchun subsidiyalarga. Vot, qanaqa ko'rasiz jarayonni? Mana kecha kelgan Xitoyliklardan esa klassik biznes o'lyapti desam, o'lyapti, o'shancha hammamiz tashqariga qochyapmiz. Tashqariga chiqyapmiz, o'sha yerda kelib zavod ochish, do'kon ochish, sklad ochish, optim bilan shug'ullanish, boshqa qilish, nedvijimizga pul tikmoqchi, kecha kelgan bitta o'zimmi, ofisimmi yonidagi qo'shdimda endi. Atqan mashdan bir 2000 kvadrat uy olsam, Xitoylarga arendaga beraman, mana shunaqa narsadan o'ylab yuribdi. Kecha shuni kechqurun o'ylab o'tirdim-da, o'zbek tadbirkorlar qanaqa kurassa bo'ladi debdi endi. Masha birinchi narsa retail sohasini retailga o'tkazib olsangiz, Xitoyda birinchi kelsa B2B ni egallaydi va optim bozori egallaydi. Optim bozorida siz 10% ga ishlayotgan bo'lsangiz, 5% ga ishlaydi. Lekin siz retail bo'lsangiz, Xitoylik sizga mol olib kelib ta'minlab beradi. Sizning biznesingizni egallamaydi hozircha retailda. Lekin optimda xavfi bor. Optimda xavfi bor. Chunki oddiydim, olib keldi, konteyner tushirdi, do'konda sotdi optimga bo'ldi. Keyin hop optimda ham qanaqa qilib kurasa bo'lar ekan deb o'yladim. Shu marjani kamaytirib, hali tez aylantirish bor-ku. Masalan, pulini bir oyda bir marta aylantirsa 5% dan ishlasa ham, bir yilda 60% ishlar ekan. Bizda bor-ku, oyiga 30% qolish kerak, 20% qolish kerak. Xitoyda 30%, 25% dahshat pul o'zi. 100 mingga 25 ming, 30 ming qolish zo'r pul. Endi shuni bular 1 million, 10 million qilib tikib oladi. Chunki Xitoyda bilasizki, nedvijimizni ro'yi 3%. Shunaqa. Arendaga uy berib qo'yish. Dunyoda ham shunaqa. 3%. Endi o'shini Xitoylar palibobi kirib keladi, boshqa iloji yo'q endi. Nima qilish kerak? Qanaqa kurashamiz? Yo'q, kurashish kerak emas, balki hamkorlik qilish kerak. Endi birinchi o'chirda kirganda nima desam ekan, qanaqa ko'rsak bo'lar ekan. Men o'zim nima jang san'atim bunaqa kuchli emasdi. Например, bitta tovardan bizda bitta odam bitta konteyner, ikkita konteyner har xil bo'lim ketganda bizda konkurentda bo'lim ketgan. Birinchi o'chirda konkurentlar birlashish tarafdoriman men. Zo'r. Konkurentlar birlashib bir yoqadan bosh chiqarish. Keyin Xitoylik kirib kelsa, eng kattasiga boradi baribir. Mendan mol olgin deydi. O'shanda agar bozori ba'zi bir sohalarda 3-4 ta konkurent birlashib olib turib, Xitoylik kelsa, uni eshigini taqillatadi. Sendan mana narsa olamiz, mana yoqib kelib berasan, bo'ldi, qolganiga aralashmaysan. Iloji boricha bitta odam bilan muomala, baribir olib kelsa, olib kelaversin bo'ldi. Olib kelib beradi, arzonga. Olib kelib bersa, olib sotaveradi, bozorga olib kirtirmaysiz uni. Lekin Xitoyda narx bo'yicha cheksiz urish mumkin pastga. Qanchalik mana mana subsidiyalar bor, to'g'rimi? Hamma Xitoylarga subsidiya beradimi yoki qaysi yo'nalishga beradimi davlat? Xitoy davlati. Endi bu subsidiya zavod qursangiz beradi deb eshitganman. Men o'zimni brashyurasi bor edi, yozganingiz, masalan. Ya'ni bor-da? Ha, 1 million tiksin, 40%ini davlat to'lab beradi zavodga, masalan, bir narsa qilsang, bir narsa qilib beradi. Endi zavodlarni qursa, boshqa qilsa, ursa urib ketadi. Endi men demoqchi bo'lgan klientga yaqinroq bo'lish tarafdoriman hozirgi holatda. Kim klientga yaqin bo'lsa, iste'molchiga yaqin bo'lsa, iste'molchini bu aytyapsiz, iste'molchiga yaqin deganingiz bu biznes jarayonini o'zgartirish kerak deganda, mana men tasavvur qiling, mana optim qaysidir bozorda o'tiribman. De, qurilish material bozoridadir, bular mana jomida o'tiribman deydi. De, siz menga aytyapsiz, hozir Xitoy kelsa, seni sindiradi deyapsiz. Chunki narxlarni sindiradi, obyomlarni sindiradi, kuchliroq bari, moliyaviy kuchliroq. Endi sizda STM bo'lsa, siz bozorda o'rningiz bo'lsa, unaqa sizga katta ta'sir o'tkazmaydi. Yo'q, lekin narx urib tashlaydi-yu. Tyson kiryapti-da, men Lyubitelskiy boksyorman-da, yosh bolaman. Tyson kiryapti, kuchi ko'p. De, Tysonga qarshiman, lababa urisha olmayman-da. Primo kelib, narx tushirdingmi, men ham tushiraman. Yana tushirding, men ham tushiraman deya olmayman, men kuchim yetmaydi. Men u darajaga ziyonga kirishga tayyor emasman. Men faqat Tysonni qarab chovuraman, uxlayotganda kelib, bitta yog'och bilan boshiga urib qochib ketishim kerak-da, boshqacha variantim yo'q-da. Bu transformatsiya. Ya'ni men hozir to'g'ri aytyapsiz, ya'ni iste'molchimdan to'g'ridan-to'g'ri ishlash kerak deyapsiz. Bu hozir o'zi IT tizimlarni qilishim kerak, CRM'ni qo'yishim kerak, ERP'ni qo'yishim kerak, mana hozir siz qo'yapsiz. Tam supply chain management tizimlari bor. Ya'ni men hozir transformatsiya, mana men jonim achayotgan joyi
o'zbek tadbirkor ko'ryapti, quyil kelyapti, choyxonani faqat shikoyatda, mana oldimga ham juda ko'p tadbirkorlar keladi. Nima qilinglar deydi. Lekin nimadir qilib o'zgargan desa o'zgarayotgani yo'q-da. Mana siz aytasiz, o'zgargan. Endi o'zgarish, Sharifga o'zgarish qiyin-da. Kaltish kerakmi? Bitta anaqadan olaylik, komfort va diskomfort olaylik. O'zgarish diskomfort. Bo'ldi, rohat emas uje. Stress. Bo'ldi, komandani kattalashtirish stress. Siz komanda kattalashsa xiyonat ko'payadi degan. Bu tabiiy narsa, unga tayyor bo'lishingiz kerak. Operatsionni minusga kirib ketish ehtimoli bor. To'g'rimi? И oldin misol uchun maza qilib Antaliyada yotgan bo'lsangiz, Palman tegida yotgan bo'lsangiz, endi yota olmaysiz. Keyin sizda savol tug'iladi, nega men pul topaman? Uni menga nima zarur deysiz? Xitoylik bosib-bosib olmaydi. Komfortga tushganligimizda endi. Men juda komfortga tushib qolgan odam bo'lganman. To'g'ri aytaman-da, 2018-yildan 2000 karantin paytlarigacha juda komfortda tushib qolgan odam. Hozir meni hayotim komfort emas. Xitoyda 2 hafta, Mongoliyada 1 hafta, Turkiyaga bor, yana 2 hafta. Shaharma shahar orasi Rossiyaga borib kelaman. Ramazonda o'zizi bir 4 ta davlatga borib keldim. Oson bo'lmayapti-da endi. To'g'ri. Nega desiz, nimadir, chunki hozir siz o'zingizni qutqarib, biznesingizni qutqarib qolmasangiz, ertaga kimdir kelib o'ldiradi. O'zingiz hozir keyingi etapga o'tmasangiz, men cho'kayotgan kemada endi keyingi yangi kemaga, yangi orolga o'tib olmasangiz, suzib hozir endi suzish yo'lidamiz dedi. Zo'r. Assalomu alaykum. Umraga borganlar juda yaxshi biladi. Bir nechta omil muhim. Birinchisi 50 boshi, chunki biz endi har kuni bormaganimizdan keyin qonun qoidalarini bilmasligimiz mumkin. 50 boshi sifatli tushunarli qilib cho'tib beradigan 50 boshlar juda muhim. Bu birinchi omil. Ikkinchi omil, ayniqsa Makka shahrida Ka'batullohga yaqinroq bo'lgan mehmonxona tanlash juda katta omil. Chunki biz kartada 1 km, 2 km deb ko'rganimiz bilan 1-2 km o'tib anchagina bilinib qoladi. Yaxshi, sifatli, qulay mehmonxona tanlab, oson tushuntirib beradigan 50 boshi bor kompaniyani tanlamoqchi bo'lsangiz, o'zimiz boshimizdan o'tkazganmiz. Turon turini tavsiya qilamiz. Agar milliard promo kodini aytsangiz, telefon qilib, sizga alohida qo'shimcha hadiya bor. Qarang, mana endi keyingi etapga o'tish masalasida, mana o'zingizni ichki, ana bir o'yiz bilan bir o'zga xulosa oling. Ichki jarayon qanaqa o'tadi keyingi etapga o'tish? Ya'ni birinchidan o'tish kerak emaslik ehtiyoj bormi yo'qmi? Lekin menimcha savdo tushyapti, uje ehtiyoj sekin-sekin shuncha paydo bo'ldi. Odam o'ziga bog'liq. Ikkinchi qadam keyingi etap nima degan qadam? Hamma ham ko'ra bilmayapti. Mana siz aytasiz, iste'molchiga bor deb, lekin hozir ko'plar bilmaydi qatga borish. Shu qatga borishni o'rganish uchun siz kimga borasiz? Ya'ni qanaqadir qator tadbirkorga borasiz. Mana misolni keltirdingiz, mana qaysir qatta xitoylik tadbirkor bilan gaplashdim dedingiz. Kimga odamlar borish kerak? Maslahat olish kerakmi yoki borib Xitoyga borib aylanib ko'rib kelish kerakmi ertangi kun nima bo'lishini? Nima masalan? Mana o'zimda mana o'zimda realni bo'lgan vaziyat 2021 da ham yana bitta anaqa bo'lgan, inqiroz bo'lgan. Biz korxonada o'sha inqiroz bo'lgan paytda ozgindan keyin ko'rishganmiz-da, juda bir anu depressiya depressiyada yoqmaydi o'sha, chunki men yopiq odam bo'lganman, networkinglarga ham anaqa zo'r bo'lmaganman, networking gruppalarda. O'zi men kelganim maqsad anaqaga klubga qo'shilib, tadbirkorlar bilan suhbatlashish maqsadida kelganman-ku siz bo'lsa. 2022-yil qattiq kirishganman, shu mana shu nima qilsam men shaxsiy rivojlanish birinchi o'rinda, baribir o'zingizni o'stirishingizda. Nima qilishim kerak? Ha, bo'ldi, o'qishlarda o'qiyman deganman. Yozilganman, shu ixtiyor akamga yozilganman, sizikiga yozilganman, klublarga qo'shilganman. Har narsada o'qib chiqqanman-da endi. Klublarga qo'shilsam, qarasam mendagi tadbirkorlar ko'paygan o'tdi. Mendan ham zo'rlari bor ekan. Endi hammasini gapir, eshitdi, suhbat qilib, va hali O'zbekiston hali o'lmagan ekan, yaxshi ekan deb. Endi men juda pastda yurganman-da. Chiqib gaplashgandan keyin o'sib boraverasiz, fikrlar o'zgaradi, boshqa bo'ladi. Shu tadbirkorlar bilan ko'proq muomalada bo'lish kerak-da, chunki kimdir endi siz yurib kelmoqchi yo'lingizdan kimdir yurib o'tib ketib, keyin anaqada yuribdi-da. O'shaning uchun
keyin ideyalarni shakllantirganman. O'sha payt menda jonaqa shakllanmagan edi. Strategiyalarni, maqsadlarni keyin shakllantirib, i savol qo'yganmanki, nima qilsam menki odamlarga yechim beraman. Nima qilsam ko'proq pulini olaman emas. Oldin maqsad pul bo'lgan. Oldin pul topsak, hammaning o'zining birinchi ehtiyoji bo'ladi-ku. Shu kimdir yaxshi ko'rgan mashinasi, uyini, boshqasi, qana komfortga kelib oldi. Oylik income bor, keladigan puli bor. Yillik 100 ming, 200 ming, 300 ming yo 400 ming bo'lsa, shu pullar olib, yeb, ichib, mazza qilib yuradi. Bo'ldi, endi u odam o'zgarishim kerakmi, kerak emasmi degan savolga o'zi javob beradi. Balki kerak emas turib. Mazza qilib yashayotgandir o'zi. Nima qiladi o'zini bezovta qilib uchun? Darshi ketaveradi. Lekin nega o'zgarishim kerak degan savol ham bor-da. Nega kerak? Unga kerakmi nimadir qilish? Yashash, hech bo'lmasa yashab qolish uchun kerak edi. Endi menda boshqa maqsad bo'lgan. Men endi prosta yeb ichib o'lib ketish niyatim sal bo'lmagan. Ha, men nimadir qilay deganman jamiyatga, qanaqadir orqamda nimadir qolsin degan bir ideya bo'lgandi. Zo'r. Endi hali mana hozir strategiyani boshda gapirgan gapimizga qaytamiz-da. Strategiya ko'plar nima qiladi? Mana meni fikrim miya to'r burchak deyapsizmi? Men o'zimizni to'r burchak deb bilaman. Chunki biz faqat O'zbekiston Xitoy bilamiz-da. Mana shu marshrutni bilamiz. Lekin o'sha ko'p mana sizga o'xshagan Xitoy bilan ishlaydigan odamlar bor. Xitoydan import qiladigan mol olib keladi. Men savol beraman. Nimaga? Sizlar nima bo'yicha chempionsizlar? Sizlar O'zbekiston bo'yicha chempion emassizlar, sizlar Xitoy bo'yicha chempionsizlar. Sizlar Xitoy zo'r bilasizlar, qayerdan nima olishni bilasizlar, necha pulni olishni bilasizlar, savdolashni bilasizlar-da. Lekin savol nimaga Xitoyda o'tirib turib Xitoyda molni aynan O'zbekistonga yo'naltirish kerak. Nimaga Xitoyda o'tirib 200 ta davlatga sotish kerak emas? Degan savol berganda ham ko'plar hech qachon o'ylamagan ekanmiz deydi. Mana hozir o'zingiz aytyapsiz, mana o'zi Xitoydan chiqib olib boshqa joylarga chiqib olasiz, boshqa nima qilyapsiz-da? Qanchalik bu qiyin? Mana siz hozir Xitoy bo'yicha chempionsiz, siz O'zbekiston bo'yicha chempion emassiz. Siz O'zbekistonni Yo'q, O'zbekiston kuchli emasmi? Yo'q, yo'q, tabiiy. Chunki sizning ishingiz Xitoy. Lekin nimaga Xitoyda o'tiribsiz-da? Nima etak, qani kartani ochdim, qaysi davlatga sotay ekan? Kimash O'zbekistonni tanlayim deb nima aynan O'zbekiston bo'lish kerak-da, boshqa davlat bo'lish kerak emas degan savolga, mana voy o'z aytib o'tdingiz, boshda uchini ochib. O'z Xitoyda turib, faqat O'zbekiston emas, boshqa davlatlarga sotishda nima qiyinchiliklar bor? Mumkinmi? Ana sotsa bo'lar ekanmi? U yerda ham bozor bormi-ekan? Shu masalada bir ozgina fikr. Bozor bor, bozor bor. Xo'p, nima qilish kerak shunda? U ham shu diskomfortda boshqa davlatga olib borib sotish, shu davlatga borib yurishingiz kerak, gaplashishingiz kerak, o'sha yerga target yoqib reklamalarni qilib ishlash kerak, lekin boshqa davlatdan mana biz ozgina hali target yoqmadi, hech narsa qilmadik, networking orqali Germaniyani Aldo supermarket seti borki, men hozir bormaganman Germaniyaga, o'sha yerdan Aldi. Aldimi? O'sha yerdan zayavka tushdi. O'shalarga supply qiladiganlardan. Mana qanday xaltasi, adnarazi emas, qayta ishlasa bo'ladigan xaltasidan. Uni obrobotga qo'yamiz. Litda endi живой живой emasmi, keyingi masala. Keldi, shu talab keldi bizga. Turkiyadan talab kelyapti. Qozog'istonniki bilan o'sha ishlayapmiz, kontraktlarimiz bor. O'zbekiston bilan o'zi ishlab turuvdik. Rossiya bilan ishlayapmiz, unga ham rishenelar qilib oldik. Ishlasa bo'lar ekan, daje yaxshiroq ham. Abiyomizdan necha foiz qolish O'zbekiston? Abiyomdan hozircha bab katta qismi O'zbekiston. Qancha? 85% O'zbekiston. Zo'r. Nimaga o'sha abiyomingiz 85% O'zbekiston deb, men O'zbekiston qisqartirmayapman. Uyoni ko'paytirish orqali qachon, mana 10 yilda qancha ko'rasiz? Necha foiz O'zbekiston 10 yildan keyin? Yo, 10 yildan keyin emas, biz 3 yildan keyin, misol uchun 3 yildan keyin O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, O'rta Osiyoni olsak, uje Rossiya bozoriga chiqib turmoqchimiz. Keyin Rossiyadan kelib bu yoq Turkiya bozori bilan Turkiyada o'sha boshladingiz. Ha, u yerda networkingimiz yaxshi. Turkiyada o'sha men Turkiyani sal noto'g'ri baholagan ekanman. Turkiyada men o'ylayman, ishlab chiqaruvchilar bordi, men juda aylansam 85% Xitoyga qaramagan. tovar anaqa holatda 83 Karacha deganlarimizda ham 80% Xitoydan kelar ekan mollar. Men yaxshi baho bermagan ekanman, juda katta avyom ekan Xitoydan, juda katta avyom. Men o'ylab ham ko'rmagan ekanman. Endi ularning muammosini bilasiz-ku, rastamoshka muammosi. Shu narsa. Shunda endi hozir yechib olsak, rastamoshka bo'yicha ozgina hozir yopildi, o'tayotgan baraq qo'ygan hammasi. Ha, o'shani yechib olsak, yaxshi takliflar berib olsak, ular balandlik emas, qo'rqadi. Rastamoshka qo'rqadi. Ha, qila olmaydi, qo'rqadi. Bo'ldi, ularga shu
ishigini tegib olib kelib berishingiz kerak bo'ldi. Rassom o'shkal olib kelib beraman deb senga desiz, supply chain zo'r ishlaydi o'tdi. Supply chain zo'r ishlaydi. Mana Xitoydagi shu narsa ham Turkiyaga mashhurga keladi. Bo'ldi, marja ham normal ishlasangiz bo'ladi u masalada-da. Afrika bozori qiziq hozir menga. Nigeriyani o'zi 200 million aholi bor ekan. Shunaqa, eng katta. Shunaqa. U yerda ham tanishlarimiz bor. Networking-da hozir. Zo'r, hozir siz aytayotgan narsa nima? Siz aytayotgan narsa Xitoyda, mana, chegara yo'q. Cheklov yo'q. Yo, chegara yo'qligini men o'zim yaqinda bildim deb urchib bo'ldi. Ha, yo'q, ya'ni miyada asosiy cheklov. To'g'rimi? Nega o'zimga o'zim savol berdim? Nega shu dunyoga chiqmagan ekanman? Hamma narsam bo'lsa, butun dunyoga logistika qila olsam, eksportini qila olsam, tovarini ola olsam, butun dunyo mashdan o'tgan bo'lsa, o'zimga o'zim savol berdim. Nega butun dunyoga chiqmagan ekanman? Bitta endi hozir Xudo xolisa startapimiz bor. B2B platforma qilganmiz. Uje App Store'da bor. Endi hozir zapuska qilyapmiz. Nomi nima? Adnur. Nima beradi? Alibaba'mi? Adnur B2B. Alibaba'da. Alibaba'ga o'xshagan. Keyinchalik yaqin 1-2 yilda supply chain'ga o'tadi u. Onlayn o'sha bir kontemolingizni onlayn zayavka qilasiz. Logistikasini. Switch'dan pul to'layverasiz. Door-to-door. Switch'dan pul to'layverdingiz, logistikasini o'sha olib kelasiz, rostamoshka qilasiz. B2B ni ani onlayn variantda qildik. Hozir ochiq platforma, misol uchun o'zbek ishlab chiqaruvchisi ham kira oladi. Kirsa Xitoydagi ko'ra oladi, Turkiyadagi ko'ra oladi, boshqasi ko'ra oladi. Xitoydagi kiradi, o'zbek ko'ra oladi. Vositachi yo'q va yetibki o'rtadagi o'zimiz ham choforamiz hozir. Xitoy ishlab chiqaruvchi bilan fabrikalar bilan tadbirkorlar bemalol chatlashib, gaplashib qiladi. Endi uni Alibaba'dan nima plus tarafi bor? Lokallashgan. Biz O'zbekistonda bormiz, klient gaplashib, O'zbekistonga logistika bor, rostamoshka bor, avia bor, olib keladi. Misol uchun Rossiyada lokallashdikmi, Rossiya klient kirsa, Rossiyaga olib kelib beramiz. Yo'li bilan-da, endi logistika rishenasi bilan. Shuni hozir marketingdan qilyapmiz, oson emas ekan u startap bo'lguni qilish. Ancha kuch ketargan, hozir nuqta xolisa, Xudo quvvat berib tursa, shuni qilib olsak. Keyinchalik shu o'zimizni ham chop boradigan. 100%, 100%. Klient bilan fabrikamiz o'zimizni ham chopib, mana gaplashib olinglar, o'zingizlar kelishib olinglar degan. Zo'r, zo'r. Ya'ni o'sha gapdi, ya'ni o'zimizni o'zimiz o'ldirmasak, bizani kimdir kelib boshqa o'ldirib ketadi. Ha, o'sha birov o'ldirsa bilmay qolasiz. O'zingiz o'ldirganingiz yaxshi. O'rningizda yotib, xotirja. Shunaqa, shunaqa. Zo'r. O'shaning uchun shunga harakat qilyapmiz. Borajiz, chunki dunyo shaffoflikka qarab ketyapti. U tadbirkorlarni aytamanki, Xitoydagi joyimizni boshqalar bilib qoladi, oladigan fabrika. U samosoboy hamma biladi. Hozir bilmasa, fabrikani o'zi kelib bildiradi ertaga. Mana palonchi men bilan ishlaydi, sanlar ham ishlaydi deydi-da. Bekit bo'lmaydi endi. Shaffof, hamma narsa shaffoflashib ketdi endi. Ya'ni ham shaffoflashadi, faqat shaffoflasa boshqa joy. Hozir Xitoyliklar juda aktiv kiryapti. Mana O'zbekistonni ko'ryapmiz. Aytyapsiz, orasida endi mashinaliklar ham bor, lekin katta tadbirkorlar ham ko'ryapmiz. Yaqinda ichki reyslarda ham uchib bir viloyat 85% Xitoyda. Kechagina Pekindan kelayotganda aytayotdim, qarang endi hozir ayolim bilan keldim-da. Oldin shu o'chirdi dedim, hoj akalar, mana shu yerda kelsam bir 10 ta tanishim bo'lardi, klientlarim bo'lardi, ko'rishib. Xitoy. Ha, o'zimiz hoj akalar bo'lishardi, tadbirkorlar bo'lishardi. Demak, qarasam 85% Xitoy. Reyslar 85%, 90% Xitoyliklar uchib yotdi, Xitoyliklar ketyapti. Причём boy Xitoylar. Biz ichki reysda viloyatga chiqib keluvdi. Biznes klassi asosiy hisoblanib turibdi. Ya'ni oddiy xodim Xitoy emasdi, ya'ni tadbirkor Xitoylar juda ko'payib ketgan. Kelyapti, o'rganadi. Bittasi chiqdi, milliard klubga a'zo bo'lmoqchiman dedi, Xitoylik. Men aytdim, bizda o'zbek tilida desam, yo'q, men direktorimni ham olaman, menga tarjima qilib o'tiradi. Ikkalamiz kiramiz klubga, men tarjimonim bo'ladi. to'xtatur. Hatto sen o'tdi gaplar esin yurgi yo'q qoladi. O'rganishimiz kerak hali sanda dedi. Lekin uje harakatda-da. Harakatda. Keyin bitta xavfli tarafini aytaymi? Mana xavfli taraf emas, ularni kuchli tarafida. Bizda yo'q hislat. Bir Xitoylik keldi. Xitoylik keldi. Masalan, mana shu Alsheriga bor ekan, davo ishlaymiz dedi. Siz bilan ishladik. Siz yaxshi munosabatda bo'ldingiz, ishlarini hal qilib berdingiz, to'g'rimi? Va bu yerda u non topdi. Nima deya oladim? Masalan, qurilish bo'lsa yoki da ishlab chiqarish bo'lsa, non topdi, bu yerda non topdi. Topgandan keyin alyo deydi.
o'rtoqlari, raqobatdoshlari bo'ladimi, boshqalari bo'lib, kellaring, men bitta non topsa bo'larkan deydi. Bo'ldi, chaqiradi deydi. Ular kelib turib, men zavod qurishga hozir butga pul tikolmayman, siz kerak bo'lsa pomeshchenni ham quradi-da, men bilaman-da, Xitoylikdan pomeshchenni qurib Xitoylikning arendaga beryapti. Hozir pomeshchenni quradi, mana senga shu bozor 2 dollar, 2 dollar menga ber deydi. Mana pomeshchen, sen bunaqa nedvijimizga pul tikma, men bu o'rta joylashib oldim, nedvijimizga o'zim pul tikaman, ishlab chiqar deydi. Mana kerak bo'lsa buxgalteriya beradi. Mana buxgalteriya deydi. Mana deydi deklarant, deklarant beradi. Bizda unaqa qobiliyat yo'q-ku. Men bekitamiz. Misol uchun Xitoyda yaxshi bo'layotgan, yaxshi bo'lib ketayotgan bo'lsangiz, kellaring Xitoyga, mana shu kompaniya ochlaring, mana shu zo'r bo'lib ketadi. Demaymiz-ku. Qo'y. Mana hozir bularni bu biz uchun xavf. Xitoyga pulingiz biz uchun xavf. Ularning kuchli tarafi shu. Anaqada Hindistonda taksida o'tiribman. Eshik taqillatdi, ovqatga pul berdi, keldi. Mani vazini bersam, ana moshina o'rab olishdi. Shundoq ma'lumot ketar ekan, hamma moshinada nom bor ekan deydi. Hamma kim ularga. Endi bizda ham mana oldi ko'rardim, bizda ham tadbirkorlik, unaqa tadbirkorlik yo'q emas, bor. Misol uchun oldin bir soha egalari to'dalashib borib Xitoydan zakup qilib, bitta billa ulfatda boshqa bo'lgan. Lekin hamma sohada ham unaqa birdamlik yo'q. Lekin Xitoyda konkurentlar birga yurib, bozori birga o'rganib, nima qilsak bo'ladi, boshqa qilsak bo'ladi, kerak bo'lsa birlashadi. Kerak bo'lsa birlashadi. Endi ularni kuchli tarafi shu. Biz birlasha olamizmi-kimmiz? Yo'q, birlashamiz. Oldingiga nisbatan bizda anaqa o'sish katta hozir. Yaxshi. Birdamlik, birdamlik umuman. Chunki o'ris kirganda Xiva xoli, Buxoro xoli, Qo'qon xoli birlasha olmagandi. Men hozir birlasha olamiz. Nima o'zgardi? Yo, o'zi qisman birlashyapmiz hozir. Anaqa kartinkalar o'zgaryapti hozir. O'zbeklarda men his qilyapman-da, endi birlashyapti. Mana o'zimni oladigan bo'lsak, mana Xitoyga borib, kompaniya ochaman, bir narsa qilaman, yordam so'rasam, men ochaman masalan uchun. Chunki kelinglar bilan o'zimiz taniydigan odamlar bilan borib ishlashyapti. Mana kecha bir tadbirkor bilan kecha choy ichib o'tiruvdik, Xitoyga borib qo'ymoqchiman, pajalisi, nima yordam bo'lsa, ko'ramiz endi. Yo'g'a borib ishlayman desa. Etakchi O'zbekistonda ham hozir bilsangiz, o'zimizni mana tadbirkorlik ichida kuruvlar bilan hozir birlashib nima tajribalarni almashyapti-ku. Mani oldin bekitim bo'lgan, men zo'rman degan bo'lsam, men ochuvchi aytaman muammolarimni. Misol uchun, korxonada qanaqa joy muammoim bor, mana qanaqa muammoim bor. I case'lar almashyapmiz. Nima qilgansiz xodimda, men naqa bo'lib qolgan, yoki men vaqtda tushib qoldim, yoki etadi men bilan ishladik, aldab ketdi deb tashiydi guruhga. Yomon tajribalari bilan ham yaxshi tajribalari bilan o'rtoqlashyapti degan o'zi bitta birlashuv o'zi. O'shani o'zi katta narsa. Birga o'tirib suhbatlashish o'zi. Oldin ikkita kurtoy bilan Hojiboy asakasi bo'ladi. Ikkita kurtoy biznesini uzoqdan qilib qolsa, undan qilib kelib turib bo'lish kichkemi. Hozir shu mana shu birga ujin qilib, o'sha klublarda, boshqalarda gaplashib o'tirishi, mana shu klublar, klublarning ham foydasi bor ekan-da birlashtirishga demak. Klubni foydasi bor, endi klublarda bu safsada gap yo'q-ku, endi faqat shu biznes orasida gaplashib, nimada suhbatlashib, kim nima qilyapti, kim qanaqa qilyapti, o'sha to'zi motivatsiya bor. Kimdirlar eksportga chiqayotganda eshitib, men ham shuna qilibsi, davay keling o'rganaylik, qanaqa chiqyapsin, shu bemalol aytyapti-ku tajribalar. Zo'r, zo'r. Maza qildim. Shu. Men o'ylayman, muxlislarimizga ham manfaatli bo'ldi suhbatimizda. Xudo xolasa, ham manfaatli. Chunki Xitoy ichidan yurib turgan odamning fikrlari juda qiziq. Chunki biz chetdan bitta narsa ko'ramiz, ichidan barib yurgan odam ko'proq narsa ko'radi. Lekin men hozir kichkina xulosa qilsam, katta xavf ko'ryapman Xitoy tomonidan. Katta pul bilan kiryapti. Klassik bizneslar baribir sinishni boshlayapti. Bozorda mana B2C deb olsangiz, mana bu narsaga qo'shilaman. B2B'ga men qo'shilmagan bo'lardim. Men o'ylayman B2B'da ham xavf katta deb o'ylayman. Bozorda borish bo'lish bo'lmasligini, lekin mana B2C'da bitta fikrda ekanmiz. B2C ham bozorlar yo'q ketadi hozirgi ko'rinishda. Aslida mana bozor deganda nimaga biz o'ylaymiz? Har doim bozor bo'lgan deb. Mana agar 200 yil oldingi bozor qarasa, bozorda 3 ta narsa bo'lganda. Bozorda ovqat qilish mumkin, bozorlik qilish mumkin bo'lgan, ro'zg'or qilish mumkin bo'lgan, bozorda ovqat yeyish mumkin bo'lgan. Ya'ni bo'lardi. Ovqat bozori. Somsa, osh, bosh, norin sotadigan joy. Va ano представление, entertainment.
Yani dorçilik kelardi, kino qo'yib ketardi, teatr qo'yib ketardi. Mana shu 3 ta narsa bozor ichida bo'lganda. Hozirgi bozorda faqat bittasi qolgan, ro'zg'or qolgan. Chunki qo'y hammasini mollarga ko'chgan, yana nimagadir ko'chgan, o'sha hozirgi molni hani bozori bir ko'rinishida. U ham bozorda endi yo'q bo'lmadi. U ham bozor, qaysidir ma'noda. Shakli o'zgardi. Shunaqa shakli o'zgaryapti-da. Ya'ni klassik bozorlar, biz bilgan bozorlar, ko'chada o'tirib rastara qilib yoki kishining do'konlar qilganlar, o'zi o'tga ehtiyoj ham qolmaydi bu bir. Ikkinchisi mana men anaqa misol men uchun qiziq Askiya bozor bor. Askiya bozor 20 yil oldin optim bozor bo'lgan. Ko'plar bilmaydi yoshlar. Lekin hozir oddiy chakana bo'lib qoldi. Endi u markazda. Endi savol. O'sha Askiya bozori territoriyasi bir sotkasi hozir palon pul. 100 ming deydi. Misol uchun 100 ming deydi. Endi bozor egasi bor-ku. Bozor egasi hisoblaydi-ku. Men qara, pattada men necha pul yig'onman, ertaga men uy qurib sotsam necha pulga sotaman. Qaysidir nuqtada uy qurish vigidni bo'lganda o'sha bozor ham yo'q ketadi. De, ya'ni mana hozirgi suhbatda yaxshi deb o'ylayman, ko'p muxlislar ham mana Xitoy ichida yurgan odamlardan ham eshitgani bo'lsa, kim og'zidan eshitsam baribir har xil bittasi ikkita har xil odam bitta gap gapirsa, avtoritetdan ko'proq xulosa olishadi. Men o'ylayman, kimgadir sababchi bo'lib qolib, bitta bo'lsa ham tadbirkorga sababchi bo'lib qolib, transformatsiya qilishga, o'zgartirishga olib keluvchi agar fikrlagan bo'lsa, xursand bo'lgan bo'lardi. Agar qandaydir qo'shimcha fikrlar bo'lsa, shu o'zgarishga majburmiz deydimi? Majbur, boshqa yo'l yo'q deydi. Yo'l bordir, lekin harakatdan to'xtash kerak emas ekan-da. Men o'zimni noto'g'ri o'ylar ekanman-da. Biznesmen komfort uchun yashaydi, biznes yo'li komfort emas. O'zingiz biladigan katta tadbirkorlar ham bir komfortda yurganda ko'rmaysiz, tinmay boshqa qilib yurishadi. Keyin bozor o'zgarishi degan faqat O'zbekistonda emas, men hozir Xitoy ham aytib ketdik, Xitoyda ham bozorchilar o'tiribdi. Boshqa iloji yo'q, ular ham o'tiribdi. O'shaning uchun hozir katta kuch bilan O'rta Osiyoga kiribdi degani, hozir O'rta Osiyoga kiribdi degani emas bu. Asosiy hozir katta patok Afrikaga qaratilgan bo'ldi. Afrikaga. Afrika bilan GCC bor-ku, Saudiyalarga o'sha Xitoycha Jondon deydi, O'rta Sharq yaqin O'rta Sharq deydimi, O'rta Sharqqa qaragan. O'rta Osiyo eng pastki anaqada-da, bu yerda chunki odam sonini hisoblaydi, 40 million, 50 million odam bor ekan deydi. U yerda misol 200 million, 100 million politsiya sposobnosti bor. U yoqqa qarab qovotdi-yu, to'kilganlar bu yoqqa kelyapti. Hech to'kilganning o'zi ham bizdan ancha gandarilatib qo'yadi. Ya'ni hozir aytayotgan gap, nimaga Xitoy O'zbekistonga va nafaqat O'zbekistonga boshqa davlatlarga ham chiqyapti? Chunki bular ilgari klassik biznes bo'lgan, bozorda o'tirgan. Afrikadan o'zi kelgan, GCCdan o'zi kelgan, O'zbekistondan o'zi kelgan. Endi konkurentsiya katta bo'lganda, endi o'zi boryapti, o'zi boryapti, o'zi boryapti. Zavod ochyapti, do'kon ochyapti. Endi yana bir xursand bo'ladigan narsa, kelyapti-ku tadbirkorlar O'zbekistonga. Ular ham shu klassik biznesmenlar kelyapti. Hali ular haqli emas. O'zbekda ham klassik biznesmen bor, bu ham klassik biznesmen. Uruvini pashli bir xil, faqat bu molni arzonroq sotadi, osha qiladi. Agar biz o'zgarib olsak, qanaqangidir tizimlarimiz bor, boshqalar bor, brend bor, kompaniya boshqarishi biladigan holatga kelib olsak, ular ham uramaydi uncha narsada. Chunki u yoqda ham klassik biznes o'lgani uchun, u yoqda ham shu sotuv, addel, narsa, CRM bir narsalar rivojlanib ketgani uchun, o'shanga kallasi yetmagani uchun, qiynalgani uchun bu yoqqa kelyapti, osonroq bozorga kira qoladi. Xitoyda ham shu tendensiya. Bilib olmagan, osha qilmagan. Men o'zim sotuv menejeri topolmayapman EU'dan hozir. Ishonasizmi shunga? Xitoyda xodim ko'p deysiz, sotuv menejeri topolmayapmiz, yaxshisi. Zayafga berib, hozir Shanghaylardan, Hanjoulardan hozir qidirtiryapmiz. EU'da yo'q, hammasi tadbirkor. Hamma tadbirkor, olib sotadi. Muammo hamma yerda bir xil deydi, o'shanga hozir endi bir yoqadan bosh chiqarib, harakat qilib turib olsak, turib oldik, bo'lmasam turib olamiz desak. Inshaalloh, hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Sog' bo'ling, rahmat katta, Alloh razi bo'lsin. Allah razı olsun. Rahmat, sağ olun.